Seni kecha budilnik qo'yishga majbur qilgan narsa nima? Seni ulkan orzular qilishga majbur qilayotgan narsa nima? Seni kelajakka maqsadlaringa bog'layotgan narsa nima? Seni o'z ustingda ishlab rivojlanishga undayotgan narsa nima? Umid. Umid oxiri o'ladi. Noumid shayton. Bolaligingda kim bo'lasan? Deb so'rashsa, prezident bo'laman der eding. Ota-onamni hajga olib boraman der eding. Limuzin olib beraman der eding. O'sha payt shubhang bormidi? Steve Jobs haqida birinchi bor o'qiganingda men ham olamni o'zgartiraman deb qaror qilgan eding. Orzu, do'stim, bilaman, sen dunyoga foydasi tegadigan buyuk inson bo'lishni xohlaysan. Lekin qattiq xohlamayapsan. Xohishing seni uxlamasdan harakat qilishga, kitoblar o'qishga, urinib ko'rishga majbur qila olmayapti. Agar bugun boshlamasang, orzularing yana necha yillar navbat kutar ekan, ha? Bora-bora orzularing soni ham, sifati ham kamayib ketaveradi. Sen juda ko'p buyuklar tarixini o'rganding. Unutma, tarixni nafaqat o'qishadi, uni ixtiro qilishadi ham. O'zini o'zgartira olgan, insonlar qalbiga yo'l topa olgan, tinmay mehnat qilgan afsonalar va qolganlar uni hayrat bilan o'qiydi. Unutma, sen ham tarix yozishga imkoning bor. Ertaga imkoning yo'q bo'lishi mumkin. Matnni Aziz Toshpulatov o'qidi. Kanalga obuna bo'lishni unutmang.